Okalar, sizlarga bugun shunaqa zo'r fayzli xonadon topib qo'ydim. Зелёный zonasi bor, yozgi oshxonasi bor, mana bunaqa sharsharalari bor. Bu xonadonimiz qayerda deyotgan bo'lsanglar, bu xonadonimiz anchadan beri trendda bo'lib turgan Nazarbek tekstilda joylashgan. Too blessed to be stressed. Okalar, bu fayzli xonadonimizni umumiy maydoni 107 sotix, 5 ta xona, ikkita sanuzel, bitta umumiy holda hojatxonasi bor. Okalar, bu fayzli xonadonimiz egalariga 90 mingga aylangan ekan. Egalarini qo'llarini yaxshilab sizlar uchun siltalab 88 500 baho oladi. Agar bu xonadonimiz sizlarga qiziq bo'lsa, har doimgidek opsionada raqamlarimiz bor, bemalol aloqaga chiqsanglar bo'ladi.